خاطب payg'ambarimiz sallalohu alayhi vaalm aytadiki olloh taolo marhamatni yuz qismga bo'ldi va o'zining oldida to'qson to'qqiz qism marhamatni olib qoldi va bir marhamatini dunyoga qo'ydi dunyoga tushirdi va insonlar xoloyiq maxluqlar faqat insonlar emas maxluqlar deganda butun maxluqlarni tushunamiz butun maxluqlar mana shu bitta marhamat bilan o'rtalarida marhamat qilishadi ibn abbos roziyallohu anhu aytadiki qur'ondagi eng umidbaxsh oyatni kim biladi deb savol qiladi kim biladi qur'onda insonga umid beradigan insonni Allohning marhamatiga olib boradigan oyat qaysi deb savol berib o'zi javob beradi aytadiki zumar surasi 53 oyat esimizda qolsin zumar surasi 53 oyat qur'onning ichidagi insonga eng umid baxsh beradigan insonni Allohning marhamatiga olib boradigan bu oyatda Alloh Allah taolo qullariga marhamat qilyaptiki ey xato gunoh zulm o'zlarining nafslariga zulm qilgan qullarim Allohning marhamatidan umidsiz bo'lmanglar Allohning marhamatidan umidsiz bo'lmanglar Alloh Allah taolo butun gunohlaringizni kechirib yuboradi birodarlar agar shirk qilmasdan qancha bu katta gunoh bo'lsa bo'lsin shirkdan tashqari shuni bir tarafga qo'yaylik Allohning marhamatidan umidsizni bir tarafga qo'yaylik qaysi og'ir keladi Allohning marhamatida umidsiz bo'lishlik chunki Allohning marhamatida umidsiz bo'lishlik shirk bu Allohning marhamatidan umidsiz bo'lishlik kufr bu kufrdan katta gunoh bormi birodarlar Ha? zino kufrdan kattami o'g'irlik odam o'ldirishlik kufrdan kattami Innalloha la an yuşrak. alloh taolo shirk keltirishligini hech qachon kechirmaydi demak allohning marhamati umidi bo'lishlik kufur ekan Qarang. qancha katta gunohingiz bo'lsa ham hatto hadislarda kelgani kabi dengizning ko'pigicha bo'lsa ham Allohning qarshisida hech narsa emas bu. Innahu huval g'afurur rahim. albatta u g'afur bo'lgan ko'p gunohlaringizni kechirib yuboradigan rahim bo'lgan marhamatli bo'lgan zotdirjama <Sessizlik> payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam 3 marta aytdi "Ma min yashhadu an la ilaha illalloh." Allohdan boshqa haq mabud yo'qligiga va albatta muhammad Allohning quli va rasuli ekanligiga minal qalbi qalbi bilan tasdiq qilgan ta holatda biron bir qul agar iymon keltiradigan bo'lsa shohidlik bergan bo'lsa illa harramahullohu m illa alloh taolo uni jahannamga harom qiladi qaang demak mana bu hadis bizni qancha gunohimiz bo'lsa bo'lsin allohning marhamatini qarshisida hech narsa emas ekan agar biz ham la ilaha illalloh muhammadu rasulullohni tili biz bilan tilimiz bilan aytib qalbimiz bilan tasdiqgan qilgan bo'lsak albatta bizga jannat vojib bo'lar ekan jahannam harom bo'ladi ekan endi buni albatta biz aniq shunday bo'ladi demaymiz avvalida balkim jahannamga kirib gunohiga yarasha azobini olib keyin kirishi mumkin yoki olloh taolo kechirib yuborishi mumkin kechirib qulim dunyoda shunday shunday amal qilgansaz dunyoda yashirib qo'ydim oxiratda ham yashiraman qulim mening marhamatim g'azabimga g'olib bo'lgan jannatimga kiraman deyishi Robbimizdan umidimiz katta har birimiz uni umid qilamiz demak mana oxiratda umidimizni katta qilishimiz kerak ekan ollohdan katta narsani so'rashimiz kerak ekan ollohdan shuni so'rashimiz kerakki ollohim mana shu yerda o'tirayotgan butun birodarlarimizni va butun mo'minlarni firdavis jannatinda bizni jam qilgin deb so'rashimiz